Barchaga assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, siz Abrori Vlogs kanaldasiz. Kanalimga xush kelibsiz, eslatib o'taman, agarda kanalimda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasi orqali kanalimga obuna bo'ling, video mavzusi sizga yoqsa like bosing va fikrlaringizni albatta kommentariyada qoldiring, zero bu siz tomoningizdan meni qo'llab-quvvatlash bo'ladi. Sezib turganingizdek, bugungi mavzuimiz yana o'sha avtomobil narxlari. UzAuto Motors tomonidan ishlab chiqarilayotgan avtomashinalarni chetdan olib kirishdagi bojxona to'lovlarini kamaytirish yoki umuman yo'q qilishga asoslangan mavzuni bugun ko'taramiz siz bilan. Xabaringiz bo'lsa, mening fikrim.uz veb portali mavjud va u yerda fuqarolar tomonidan berilgan takliflar hukumat tomonidan ko'rib chiqiladi va albatta ijobiy ovoz to'plagan takliflar hukumatning ijobiy qaror qabul qilishigacha yetib boradi. Demak, mavzu quyidagicha. Mening fikrim.uz veb portalida UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati tomonidan ishlab chiqarilayotgan avtomashinalarni chetdan olib kirishda bojxona to'lovlarini bekor qilish haqida petitsiya e'lon qilindi va bir kunning o'zida 10 mingdan ortiq ovoz to'pladi. Ovoz berish jarayoni hamon davom etmoqda. Albatta tavsiya qilaman, sizlar ham kirib o'z fikrlaringizni bildirib ovoz berishingiz mumkin. Ovoz berish linkini esa kommentariyada, opisaniyada qoldiraman. Albatta o'z fikrlar bilan qatnashinglar. Jamoaviy murojaat matni quyidagicha. O'zimizda ishlab chiqarilayotgan yengil avtotransportlar eksport qilingandan so'ng o'sha avtomobillarni yurtimizga qayta olib kirishda bojxona to'lovlarini bekor qilish maqsadga muvofiq xorijda ishlab chiqarilayotgan inomark avtomobillarga boj to'lovlari o'zgarmasdan qolaversin. Biroq tashqi bozor narxida o'zimizni avtomobillarni sotib olish pul aylanmasini bir necha barobar oshiradi. Xalqimiz arzon narxlarda avtomobillarga ega bo'ladi. Bundan tashqari milliy mahsulotimizni xarid qilish ko'rsatkichi ham ortadi. Tushunganingizdek, bu taklif chetdan kirib kelayotgan avtomobillar, ya'ni o'zimizning mahsulotlar chetga eksport qilinganda chet davlatda turib arzon narxga sotib olish imkoniyati bor mashinalarni o'sha chetdan arzon narxda yana O'zbekistonga bojxona to'lovlarisiz olib kirish imkoniyatini berish haqida. Albatta, bu ishonamizki, hukumat tomonidan ko'rib chiqiladi va ijobiy natijalarga erishiladigan bo'lsa, sezib turganingizdek, chetdan arzon garovda o'zbek mashinalarini o'zimizdagi sotilayotgan narxdan ko'ra ancha arzon garovda olib kirishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari murojaatni davomi ham bor, g'oyani amalga oshirish borasida. Yuqorida keltirilganlarni hisobga olgan holda UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati tomonidan ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillarni chetdan olib kirishda boj to'lovlarini bekor qilinishini taklif qilamiz deyilgan. Albatta bu mavzu ortiqcha ta'riflarga muhtoj emas va barchaga birdek tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bu so'zlarni ta'riflash uchun shunchaki oltinga teng takliflar degan bo'lardim. Agarda ushbu taklif tezroq ko'rib chiqilishi va amalga oshishini chindan xohlasangiz, siz ham kiring va o'z fikringiz bilan ushbu so'rovnomada ishtirok eting va ijobiy fikrlarni bering. Ushbu portalga tashrif buyurgandan so'ng, agarda ushbu taklifni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, yoqdi, like tugmasini bosasiz. Agarda ushbu taklif sizga yoqmagan bo'lsa va buni qo'llab-quvvatlashni xohlamasangiz, dislike, ya'ni mana bunday tugmani bosishingiz kerak bo'ladi. Albatta, eslatib o'taman, ushbu portalga aynan ushbu sahifasiga kirish uchun linkni video izohida qoldiraman. Barchangizga e'tiboringiz uchun tashakkur bildiraman va albatta bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting, fikrlaringizni kommentariyada qoldiring, kanalimizga obuna bo'ling va albatta video sizga yoqqan bo'lsa like bosing. Bundan tashqari bizni Instagram ijtimoiy tarmog'ida ham kuzatib borishingiz mumkin. Kelasi videolarda, yaxshi mavzularda, yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling do'stlar. Karantinda uyda qoling.